Hali ham kripto hisob ocha olmay qiynalib yuribsizmi? Men sizga 5 ta qadamda sodda tilda tushuntirib qo'yaman. Ishonchli jihatdan Binance platformasini tanlasangiz bo'ladi. Create a Binance account pastiga sarv yozuvini bosamiz va bu yerga pochta yoki telefon nomeri yozsak bo'ladi. Biz pochtamizni yozamiz bu yerga. Pochta yozganimizdan keyin ptichkani bosib, by creating an account bosib, continue tugmasini bosamiz. Pochtamizga 6 ta raqamli SMS keldi. Buni kopiya qilamiz va bu yerga paste qilib qo'yamiz. Va shu bilan create a password parol yozishimiz kerak. Men o'zimni parolimni yozdim va continue tugmasini bosamiz. Va mana uje bizda verifikatsiya bo'limi ochildi. Residence qayerda tug'ilgan bo'lsangiz, o'sha yerda fuqaroligini tanlaysiz. Bizda bu O'zbekiston. Hop. PNFL yoki pasport. Biz pasport bilan verifikatsiya qilamiz. Bu yerga o'zingizlarni pasportingizlarni ID nomerini yozasizlar. Masalan, men любойni yozib tashlayman bu yerga. Yozdim va ism familiya. Given name degani bu familiya bo'ladi. Va tug'ilgan kuningizlarni yozasizlar. Mana verifikatsiya bizda unsuccessful dedi. Sababi men pasportdagi ism familiya va boshqa narsalar noto'g'ri kiritib tashlaganman, chunki o'zim Binance akkauntim bor. Agar sizlar buni to'g'ri qilganingizda, sizlarniki muvaffaqiyatli bo'lib, sizlarda uje kripto bilan bemalol oldi-sotdi qilish imkoniyati bo'ladi.